Vodiylik haydovchilar gaz zapravkalarida kechasi yotib qolishmoqda. Vodiylik haydovchilar gaz zapravkalarida kechasi yotib qolishmoqda. Vodiyga qachon gaz ko'paytiriladi deb so'rashmoqda ular. Issiqqina uyda yotgandir deb o'ylayotgan bo'lsanglar, adashasizlar. Mashinada yotibman. Mana. Yotganimiz sababi bor. Ko'rib o'tirsak qilib yotibmiz. Mana chunki o'chiribdamiz. Gazga. Hali soat 3:26. Soat 6 da gaz quyishni boshlaydi. 9:10 da bizga navbat yetib keladi. Ishga bitta boramiz. Rossiyalik reper Morgenshtern O'zbekistonga keldi. Reper buxorolik yigitga Mercedes-Benz avtomobilini topshirish uchun Toshkentga keldi. 10-dekabr kuni rossiyalik taniqli reper Alisher Valiyev buxorolik yigitga Mercedes-Benz avtomobilini shaxsan topshirish uchun O'zbekistonga keldi. Bu haqda san'atkor Instagramdagi rasmiy sahifasida ma'lum qildi. O'z sahifasida video murojaat bildirdi. Bilasizmi, O'zbekistonda avtomobil uchun bojxona rasmiylashtiruvi qancha turadi? Mashina narxi bilan bir xil, dedi u. U O'zbekiston hukumatidan ushbu masalada amaliy ko'mak berishni so'ragan. Shu bilan birga Morgenshtern O'zbekistonga tashrifi yuqori saviyada o'tishini, yangi tarixning debochasi bo'lishini va'da qilgan. Navoiyda hokim ustidan sudga arz qilgan fermerning jasadi topildi. Navoiy viloyatining Xatirchi tumanida mahalliy fermerlardan biri tuman hokimining unga berilgan yer maydoniga oid ijara shartnomasini bekor qilish haqidagi qaror ustidan sudga murojaat qilgan. Biroq sud majlisi belgilangan sanaga yetmay, fermerning jasadi tumanning Polvonota mahalli fuqarolar yig'ini hududidan o'tgan ariqdan topilgan. Ayni vaqtda Bosh prokuratura matbuot xizmati fermerning jasadi 2020-yilning 5-noyabr kuni ariqdan topilganini tasdiqladi. Shuningdek, holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari o'tkazilib, natijasiga ko'ra jinoyat ishi qo'zg'atishini rad qilish to'g'risidagi qaror qabul qilinganini bildirgan. Sud tibbiy ekspertizasi fermerning o'limi yurak nafas yo'llarining suv bilan berkilishidan kelib chiqqan mexanik asfiksiyadan kelib chiqqanligi haqida xulosa bergan. Bosh prokuratura matbuot xizmati rahbarining alohida qayd etishicha, marhumning qarindoshlarida turli shubhalar tug'ilayotgani, ularning vajlarini to'laqonli tekshirilishini ta'minlash maqsadida jinoyat ishi qo'zg'atishni rad qilish haqidagi qaror bekor qilingan. Hozirda qo'shimcha tergovga qadar tekshiruv harakatlari o'tkazilmoqda. Otabek Umarov yangi lavozimga tavsiya etildi. O'zbekiston Milliy Olimpiya Qo'mitasi Ijroiya Qo'mitasining navbatdan tashqari yig'ilishi 9-dekabr dushanba kuni bo'lib o'tdi. Unda 16-dekabr kuni Ummonning Maskat shahrida bo'lib o'tadigan Osiyo Olimpiya Kengashining navbatdagi bosh assambleyasiga tayyorgarlik ko'rish, ushbu tadbirda bo'lib o'tadigan rahbariyat tarkibiga, xususan tashkilot vitse-prezidentligiga O'zbekiston tomonidan taklif etiladigan nomzodni ko'rib chiqish masalasi qo'yildi. Maskatda bo'lib o'tadigan bosh assambleyada 2030-yil bo'lib o'tadigan yozgi Osiyo o'yinlariga mezbon davlat aniqlanadi. Shuningdek, xalqaro tashkilotga vitse-prezidentlari saylanib, 2025-yil bo'lib o'tadigan 4-chi yoshlar Osiyo o'yinlarining mezbon mamlakati, ya'ni O'zbekiston tomoni bilan shartnoma imzolanadi. Ijroqo'm yig'ilishida Otabek Umarov nomzodi vitse-prezidentlikka ilgari surildi. Osiyo Olimpiya Kengashida jami 10 nafar vitse-prezident faoliyat ko'rsatadi. Ularning 5 nafari qit'adagi mintaqalar bo'yicha ish olib borsa, qolgan yarmi Osiyo qit'asida o'tadigan 5 ta yirik kompleks musobaqalar, ya'ni yozgi Osiyo o'yinlari, qishki Osiyo o'yinlari, jang san'ati va yopiq inshootlardagi Osiyo o'yinlari, sohil Osiyo o'yinlari va yoshlar Osiyo o'yinlarini yuqori saviyada tashkil etishga mas'ul hisoblanadi. Shuningdek, ijroqo'm yig'ilishida Toshkent 2025 yoshlar Osiyo o'yinlari direksiyasining direktori ham saylandi. Ushbu lavozimga Oybek Qosimov nomzodi bir ovozdan ma'qullangan. Eslatib o'tamiz, sobiq prezident Umid Ahmadjonov 2019-yilning mart oyida 2019-2022 yillardagi musobaqalar uchun vitse-prezident etib saylangan. Avtomat transport vositasini qayta jihozlashga ruxsatnoma berish tartibi o'zgartirildi. Vazirlar Mahkamasining avtomat transport vositasi konstruksiyasini va yoki uning qismini o'zgartirish bilan bog'liq faoliyatini boshlaganlik yoki tugatganlik haqida xabarnomani taqdim etish va avtomat transport vositasini qayta jihozlashga ruxsatnoma berish tartibi to'g'risidagi nizomni tasdiqlash haqidagi qaror qabul qilindi.
Nizomda avtomobil transport vositasi konstruksiyasini va yoki uning qismini o'zgartirish bilan bog'liq faoliyatni boshlaganlik yoki tugatganlik haqida xabarnomani taqdim etish tartibi, avtomobil transport vositasini qayta jihozlashga ruxsatnoma berish tartibi, avtomobil transport vositasini qayta jihozlashga va avtomobil transport vositasi konstruksiyasini va yoki uning qismini o'zgartirishga ruxsat etuvchi talablar va shartlar belgilandi. Bundan tashqari Vazirlar Mahkamasining siqilgan tabiiy gazda suyultirilgan neft gazda yoki dizel va gazsimon yoqilg'arilashmasida ishlaydigan transport vositalarining xavfsizligi to'g'risida umumiy texnik reglamentni tasdiqlash haqidagi qarorga tegishli o'zgartirishlar kiritildi. Mazkur qaror kuchga kirgach, Vazirlar Mahkamasining avtomobil transport vositasi konstruksiyasining va yoki uning qismining yo'l harakat xavfsizligi talablariga muvofiqligi to'g'risida guvohnoma va avtomobil transport vositasini qayta jihozlash ruxsatnoma berish tartibi to'g'risidagi nizomni tasdiqlash haqidagi qarori o'z kuchini yo'qotgan deb hisoblanadi. Hujjat 2021 yil 1-yanvarda kuchga kiradi. Biz uxlab yotganimizda Putin AQShni ag'daribdi. Bir necha o'n yillardan beri Rossiya va AQSh orasida gibrid urushi bo'lib keladi. Shuncha vaqt ichida u hali biror marta bo'lsin to'xtagani yo'q deb yozadi Rambler. Bu shunchaki oddiy bir-biriga qurol bilan hujum qilish emas, ongilar, aqllar, farosatlar urushi. Mana shu urushda kecha Putin g'alaba qozondi. G'alabasi shundan iboratki, AQShning yakuniga yetgan saylovi bekorga chiqib turibdi. Bunda Putinning qo'li yo'q deysizmi? Juda borda, xuddi AQShning agentlari yer yuzining hamma burchagida izg'ib yurgandek. Bor buzg'unchiliklarni boshidan turishganidek Putinning odamlari ham xuddi shunday ishni qilishyapti, faqat bu odamlar mutlaqo ko'zga ko'rinmaydi. Hatto yongiringizda turishganini ham sezmaysiz. Demak, g'alaba. Bu AQShning saylovini bekor qilish to'g'risida 17 shtatning prokurorlari sudga murojaatlaridir. AE80 markali benzinning birjadagi narxlari o'sishda davom etmoqda. Hisobot davrida 23691 tonna AE80 markali avtomobil benzini birja savdolariga qo'yildi va ulardan 85.3% sotildi. O'zbekiston Respublika tovar xomashyo birjasi aksiyadorlik jamiyati 30-noyabr, 6-dekabr kunlarida AE80 markali benzinning birjadagi narxlari xususida ma'lumot berdi. Unga ko'ra, o'tgan haftada birja savdolariga 23691 tonna AE80 markali avtomobil benzini quyildi va ulardan 20215.4 tonnasi, ya'ni 85.3% sotildi. O'tkazilgan savdolarda har kuni o'rtacha 50 xaridor ishtirok etdi. Ko'rib chiqilayotgan davrda AE80 markali avtomobil benzinining o'rtacha boshlang'ich narxlari 1 tonnasi uchun 5527.5 so'mdan 5671.1 so'mgacha yoki 2.6% ga o'sdi. Shu munosabat bilan AE80 markali avtomobil benzinining o'rtacha kunlik narxi ham 1 tonna uchun 5580.9 so'mdan 5698.5 so'mgacha yoki 2.1% ga ko'tarildi. Ko'rib chiqilayotgan davrda AE80 rusumli avtomobil benzinining o'rtacha haftalik kotirovkasi 5622000 so'mni, AE91 6443000 so'mni tashkil etdi. Eslatib o'tamiz, joriy yil 23-30 noyabr kunlari AE80 markali benzinning birjadagi narxlari 4.4%gacha oshgani aytilgandi. Putin va Medvedevga umrbod daxlsizlik huquqi berildi. Rossiya Federatsiyasi Davlat Dumasi deputatlari sobiq prezidentlarning daxlsizligini kafolatlovchi qonunni qabul qildi. Hujjatga ko'ra, o'z lavozimini tark etgan Rossiya Federatsiyasi prezidenti va uning oilasi kafolatlari to'g'risidagi federal qonunning 3-bandiga o'zgartirish kiritildi. Ushbu o'zgarish sobiq prezidentning jinoiy yoki ma'muriy javobgarlikka tortilmasligini, uni hibsda ushlab turish, so'roq qilish, tintuv o'tkazish kabi choralarni qo'llamaslikni kafolatlaydi. Shuningdek, bu tartib uning barcha mol-mulki, hujjatlari, yuki va yozishmalarigacha amal qiladi. Hujjatning oldingi tahririda sobiq prezidentni faqat o'z vakolatini egallab turgan muddati davomidagi faoliyati uchun jinoiy javobgarlikka tortish mumkin emas edi. Endi esa sobiq prezident Duma tomonidan davlatga xiyonatda ayblansagina undan daxlsizlik huquqi olib tashlanishi mumkin. Vladimir Putin: Belarusiyaga bitta qo'lingni cho'zsang, kamida sindiraman, demoqda.
Hamma Yevropa davlatlari yaxshilab eshitib olsin. Belarusiya Rossiyaning qadrdon qo'shnisi va qardoshi. Shunday ekan, uni hech kimga va hech qachon xafa qildirib qo'ymaymiz. Kim namoyishlar, to'polonlar uchun qancha pul tikkan bo'lsa, hammasi havoga uchib ketadi deb hisoblasin va birorta ham g'arb davlati Belarusiyaga yaqinlashmasin. NATO qo'shinlari mutlaqo mamlakatga kiritilmaydi, deydi Vladimir Putin Belarusiya muammosiga semiz nuqtani qo'yib. Demak, g'arb davlatlarining Soroska o'xshagan homiylarining umidlari puchga chiqdi. Endi bemalol ular alamlaridan burnlarini tishlab qolsa ham bo'laveradi. Ammo Belarusiyani qo'lga kiritish uchun ozmuncha harakat qilishgani yo'q. Lekin bir narsa kishini o'ylantiradi. Putin shunday qarorga kelar ekan, nega buncha kutdi? Rossiya Qashqadaryodan pomidor va qalampir importiga taqiq qo'ydi. Qashqadaryo viloyatida yetishtirilgan pomidor va qalampir mahsulotlarida virus aniqlanganidan so'ng Rossiya xaznadori ushbu viloyatda yetishtirilgan ikki turdagi mahsulotning Rossiya hududiga olib kirilishiga taqiq o'rnatdi. Tartib joriy yilning 11-dekabridan kuchga kiradi. Hujjatda ko'rsatilishicha O'zbekistondan import qilingan pomidorlar karantinli fitosanitariya nazoratidan o'tkazilganga, ularda jigarrang ajin virusi aniqlangan. Fitosanitar barqarorlikni saqlash va aniqlangan obyektning Rossiya hududida tarqalishining oldini olish maqsadida joriy yil 11-dekabrdan boshlab Rossiyaga O'zbekistonning Qashqadaryo viloyatidan pomidor va qalampir import qilishga O'zbekistonning yana ikki viloyatidan, Farg'ona va Navoiy viloyatidan keltirilgan pomidorlarda jigarrang ajinlar virus topilgani munosabati bilan ushbu ikki turdagi mahsulot importiga taqiq qo'yilganini aytishmoqda. Eslatib o'tamiz, avvalroq 26 noyabr kuni Rossiyaning veterinar va fitosanitar nazorat federal xizmati Farg'ona viloyatida yetishtirilgan pomidor va qalampirni mamlakat hududiga kiritishni taqiqlagan. Shuningdek, O'zbekistondan borgan quritilgan o'rik partiyasidagi xapra qo'ng'izi aniqlangani sababli Farg'ona viloyatidan barcha turdagi o'simlik mahsulotlarini olib kirishni taqiqlagan. Shavkat Mirziyoyev aviachiptalar qimmatligini tanqid qildi. Prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida bo'lib o'tgan selektorda milliy aviakompaniyada chiptalar narxi balandligi tanqid qilinib, uni arzonlashtirish vazifasi qo'yildi.